Bizga ma'lumki, Afrika sivilizatsiya borasida, umuman aytganda taraqqiyot bobida jahonning ko'plab mamlakatlaridan katta farq qiladi. Turfa olam, bugungi videorolikda sizga ushbu mamlakatga tegishli bo'lgan ayrim bir kulgili lavhalarni taqdim etadi. Faqat Afrikada avtomobilingizni to'xtash joyiga qo'yib supermarketga ketsangiz, siz kelgunga qadar avtomobilingizga 7 metrlik bog'ma ilon kirib, sizni kutib o'tiradi. Faqat Afrikada 2 tonna banan umumiy vazni 1 tonnalik avtomobilga yuklanadi. Faqat Afrikada echkilarga ozuqa, ya'ni o'tolan yetishmasligi uchun echkilar ularni daraxt tepasidan olishga majbur bo'ladi. Faqat Afrikada qo'y kallasini ko'z oldingizda yoqib pishirishadi va keyin e'tibor bering, hech nima demay ichkariga kirgizib ketadi. Faqat Afrikada egizak aka-ukalar yagona muhabbat hisoblangan bitta ayolga uylanadi. Faqat Afrikada jirafa sizni har kuni kamida 6 marta yo'qlaydi. Faqat Afrikada qo'zichoqlar sizga aytmasdan avtomobilingizga chiqib oladi. Faqat Afrikada bilyard stolini loydan yasashadi va unda navbat kutib stol sinib ketmaguncha o'ynashadi. Faqat Afrikada qo'l telefonini quloqqa taqib qo'yishadi, keyin u quloq telefoni bo'ladi. Faqat Afrikada yarim tonnalik pista ko'mirni 7 kilogrammlik transportga yuklashadi. Faqat Afrikada mototsikl taxtadan yasaladi. Faqat Afrikada 24 ta odamni bir-biriga yopishtirib qo'ysang ham, timsoh ulardan uzun bo'lib turadi.